Keldin Bobur, kiraqo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Soat necha bo'ldi? Yurishingni qara. Kechga qolib. Shunaqa bo'lib qoldi. Shunaqa bo'lib qoldi. Bo'pti, kir. Ha, ichkariga kiramiz, yur opa. Hozir birga dars qilamiz. Kir, kir, kiraqo. Ke, o'tir. Voy. Seni qara, necha soatdan beri kutib o'tiribman-a? Menga qara, kitob daftarlaring ol. Qop ketibdi ustoz. Nima? O'xshamadi. Hammasi shu yerda. Bo'lsangiz. Tez-tez bo'l. Mana daftar. Qayerga keluvdiga? Ustoz. Xo'sh. Uyga chaqirib dars o'tishlaringiz bor-ku. Hamma joni tegin. Xafa bo'lmang, tursin aytyapman. Senchi xursand bo'lgin, tushundingmi dars o'tayotganimga? Och kitobni. Ochig'ini aytyapman ustoz. Har doim shoh. Hammasini yomonlab yuribdi. Hammasi yomon ko'rib qolgan. Yo'q. Ha, hamma Mohini yaxshi ko'radi hamma. Matematika ustozimiz bor. Mohinimi? Ha? Voy Mohin. Ko'p gapirma. Yolg'on gapirib bu yerda. Och kitobni dedim. Men ochig'ini aytib qo'ydim. Xo'sh. Menga qara. Ha? Nima deyshat ular? Ustoz, hamma yomonlar yuribdi. Yo'q. Sinfimizdagi hamma bolalarni sirini bilaman. Bo'lishi mumkin emas. Ko'p gapirma. Men bilaman. Maktabdagi meni hamma meni hurmat qiladi, yaxshi ko'radi. Tushundingmi? Shuna borsam, hammasi assalomu alaykum, salom, birakinda deb qatorlashib turishadi. Keling, bahslashamiz. Keling, keling. Agar bir hafta ichida shu butun sinfni ichida sizni topib beraman. Siz kar soqov bo'lasiz xolos. Yo'q. Menga qara o'qituvchilarni hammi? O'qituvchilarni ham. Bo'ldi, bo'ldi. Agar siz yutqisiz. 4ta 5. Ye, bor, o'zingdan ketma. 4ta 5 mish. Ye, bittiga xursand bo'l. Ikkita. Babta qildirgana qo'yib beraman. Men chiqsam, har kuni oldingizga kelib dars o'rganaman. Bo'ldi. Yutqazimni deb hisoblayver, har kuni kelasan. Tushundingmi? Qara, tayyorgarlik ko'rib kelgan. Ko'ramiz, ko'ramiz. Faqatchi bitta muammosi bor-da. Kar soqov bo'lasiz. Kar soqov? Kar soqov. Qo'y. Bilgis kelyaptimi? Bo'pti. Bo'l. Ko'ramiz, ko'ramiz. Och. Mana o'qidim lekin ustoz. Yana o'qiysan. Ichingizdagi hamma gapni aytaveringlar. Ha, endi hech narsa bo'lmaydi. Qo'lingizni ichib tashlaysiz. Bemalol kirib, bemalol gapirib chiqinglar. Bemalol dedim-ku. Bemalol. Xolagan gapimiz-a? Xolagan gapimiz. Haliga hamma gaplarimni gapirib tashladim. Ko'zlariga qarab dars, dars, dars gapirdim. Indimadilarmi? Indimadilar. Rahmat. Masa qildim. Sen kir endi, bo'l. Mana kiraman. Kir, kir. Bo'l. Ketdi. Ichinglar et. Bo'l, charchab kir. Charchab aytaman. Ko'rdilaringmi, maza qilasanlar. Yaxshi bo'ldi. Hasan, senga ishonaman. Menga aytgan gaplaringni hammasini eshitib. Hammasini eshitib. Xo'p.
ko'rsatib tebrak yuvindi. Qo'y mazza qilyapman. Yaxshimisiz? O'tirishingizni qarang. Yaxshimisiz? Rosa yaxshisiz, eshitmaysiz, men buram. Qulab yutib qoldimmi? Voy, gapira olmayapsizmi? Sizchi doktorga, yo doktorga bormang, shunaqa yuravering. Yarashdi sizga. Voy, gapira olmayapsizmi? Gapiring, sada tibbi. Men urishardingiz-ku. Urishlaringizni sog'indim. Sada tibbi. Voy, biram yarashibdi. Men sizga yetardim. Ko'p baqirmang derdim. Ko'p ikki qo'ymang derdim. Ko'p ikki qo'yganingiz asorati bu. Sada tibbi kimdi? Voy, gapiring. Nimadir gapiring. Battar bo'ling. Voy, buni qaramay, voy. Namuncha ko'zlari sovuq. Qarang, ranglarini qarang. Nega bitta qarang, sada tebrak yuvadi. Eshityapsizmi? Gapira olmayapsizmi? Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Quloqingiz eshitmay qolgani zo'r bo'pti. Eshityapsizmi? Ha, eshitmayapsiz. Siz hamma yomon ko'rasiz. Hamma. Chunki siz har doim ikki qo'yasiz. Ikki qo'yaverasiz, qo'yaverasiz. Shunaqangi baxtli kunlar keldiki. Voy, shu kunlarni kutyuruvdim o'zi. Ha? Nimaga menga bunaqa qaraysiz? Sizchi, doim shunaqa yuravering. Qulog'ingiz har doim shunaqa eshitmay yuraversin. Voy, qanday baxta, qanday baxta. Eh, soda deb. Bo'larkan-ku. Bo'larkan-ku. Shu kunlarga ham eshitdiga. Ko'ramayman deb yuradim, shu kunlar. Og'zingizda gapiramiz, quloqingizda eshitamiz. Qanday yaxshi ya. Hamma sizni yomon ko'radi. Maktabda eng katta bayram bo'lyapti. Bayramdan ham bayram. Zab mazza bo'ladi. Voy. 9-sinf sinflar. 8-sinf sinflar. 7-sinf sinflar ham. Hattoki 5-sinf sinflar ham bayram qilyapti. Ishonasizmi? Sizga zo'r bayram bo'lar ekan. Voy, rosa mazza qildik. Hamma xos ketganlar. Sizdan rosa xursand bo'ldi. Ishonasizmi? Maktabda yo'q bo'lsangiz, hamma uchun bayram. Sizning faningizda boshqa o'qituvchi o'tmayapti. Shunaqa mazza, shunaqa mazza qilyapmiz. Eshitmayapsizmi? Eshityapsizmi? Eshitmayapsiz. Gapira olmaysizmi? Gapiring. Gapiring. Gapiring, ha? Sizlar rosa yomonlardingiz-ku. Ana endi o'zingizga yomon bo'ldi. Senlik kim sodi tipi? Sodi tipi sen nima derdiz? Men sodi tipi rekin qolan dermidiz? Menga siz hozir nima deyorsiz? Qani gapiring, gapiring. Gapiramiz, quloqingizga. Eshitamiz, quloqingizga. Ammo dushman kimligini bilasizmi? Siz, sizsiz. Shu bilasizmi? Gapirib bo'lmaydi sizga, bilasizmi? Ustoz, nima ko'tarmay endi? Mazza qilyapman, bor, rahmaman kelyapsiz. O'zi yarashadi. Mana qarang, qamayam jim, hech kim baqirmaydi, koridorlar tinch. Direktor ham aytadi, mana shu ustozing quloqimni yami yedi deb. Shu bilasizmi ustoz? Qayerdan biladiz? Hamman quloqlarni o'rib, o'rib tashlagansiz. O'zingizni quloqim qolmayapti-yu. Voy, voy, voy. Bolalar kirja maqtashganmasi kerak-a? Qanday maqtaysiz? Eshitmaysiz? Voy, bolalar shunaqa mazza qilishyapti. Bilasizmi ustoz, shuni siz? Voy, bilmaysiz endi shuni. Xola xor so'rab keldi, o'ylayapsiz-da hozir, ha? Bundan battar bo'ling, ustoz, xatmi? Eshitmay gapirmay. Ovozingiz yopilib qolsa bo'lmaydimi? Doktorga bordingizmi o'zi? Alo! Alo! Eshitinglar, bar? Eshitmaysizmi? Ustoz, siz doktorga bormang. Doktor ham qaydaydi sizni. Sizchi, siz uyda o'tiravering. Xullas shuncha bola kirdi.
Selle azgacha qoldilaring. Chiniga ham emas. Hop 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 tinaring, qo'rqmalaring. Kel so'qoli. Aha. Aha. Hop hop hop. Mana bu, kel. Oma, hey hey hey. Tinchlik. Nima qilasiz bu yerda? Va alaykum assalom. Nima hammalaring bu yerda to'planib turibsiz? Yangilikni eshitmadingizmi? Yo'q. Soda Ibrohimda bor. Kar so'qol bo'lib qoldi. Ha? Ha? Ha, to'g'ri. Gapirmayaptilar, eshitmayaptilar. Shuncha hammamiz yig'ilib, ichimizdagi dardlarni aytib o'tiribmiz. Qalay? Rosta. Rosta, rosta, rosta. Aldamayaptimi? Alda sen qara. Birinchi o'zim sanadim. Yo'qingi. Yashayapsan sen borsan. Men borman. Senlar keyin kirasan. Unda men ham kirib, ichimdagi bor gaplarimni to'kib chiqay. Qaralik yanda sen. Saodat Ibrohimovna. Ko'rdilaringmi? Ha, ko'rdik. Sizlar ham dardlaringni aytvoringlar. Voy Saodat, xo'p, qalaysiz, yaxshimisiz, sog'ligingiz. Menga qaray, sizning quloqlaringiz kar bo'lib qoldi deyishdimi? Gapira olmaydigan bo'lib qoldi deyishdimi? Voy toba, shunaqa maza qildim. Eshik tagini qarasam, qator pollar tizilib turibdi. Hammasi xursand, bilasizmi? Menga qarang, o'zingizcha bo'ri kecha. Pushtigina bo'lib turib, kostyumchalarni kiyib keldim majlis zaldagi. O'qituvchilarni, xodimlarni, direktorni ham o'zingizga qaratdingizmi? O'sha kuni sizga kostyumingiz yarashibdi degandim. Aldagandim. Menga qara, mana shu kipriklaringizni borib, bittalab tirs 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 qilib yurib, shunda sochorsam-da. Eshityapsizmi? Menga qarang, siz kelsangiz boru rostdan. Maktabimiz shunaqa sovuq bo'lib ketadi. Bilasizmi, sizni ko'rgani ko'zim, otgani o'qim yo'qda. Rahbarlarim har doim sizni maqtaydi. Voy Saodat Ibrohimovna juda yaxshi ustoz. Voy Saodat Ibrohimovna, voy sizdan hamma o'qituvchilar ibrat olish kerak. Voy hammaga qo'yasiz. Voy bittasini ham shu 5 qo'yib, darsda oxirgi ha nima deydi? Chorakni yopmaysiz deydi. Menga qarang, o'zi boru, siz shu direktorni oldiga kirib ham paxta qo'yasizmi deymanda? Paxta qo'yishingiz ham endi kerak emas. Direktorimiz ham ishdan haydalib ketdi. Ha, Saodat aka. Men sizga aytdimmi? Aytdimmi? Shu endi kelishganimizdek. Tinalik. Voy yuragimni. Ikkita dona besh ekan. Al bu yoqqa. Mana, ko'ra-ko'ra. Bittamidi? Ikkita, ikkita, ikkita. Besh qo'r. Teshib chiqsin. Rahmat. Mayli, sir. Yana nimadirlarni bilgisi kelsa menga aytavering. O'zingizga qurilma. Ko'rishguncha. Kuydirib ketdi. O'g'li ikkita oldim deydi. Meni shunchalik yomon ko'rishar ekan. Maktabga chiqmay qo'yaman. Hali qadrimga bir yetinglar. Siz sog'inib ketdingiz. Direktor bizdan qochib yuribdi. Qochib ketdi. Sen nima deysan? Hamma so'zini qochib yuribdi. Qochdi. Qochdi. Meni yomon ko'rar deylar. Biz yaxshi ko'ramiz. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Jim. Meni o'xshatar deylarmi? Yo'q. Bo'pti. O'ylab ko'raman. Yo'q.
cho'kamni chi. Bo'l, bo'l. Shosh, ko'tarilik, ko'tarilik. Hamila dars qilasiz. Ha, ha, ha. Ketdi. Yo'l sarvar.